Amir Temurning tug'ilgan kuni. Amir Temur haqida kim nimani bilar ekan? Temurning to'liq ismi Timur ibn Tarag'ay Barlos bo'lgan. Uni tarixiy asarlarda Timurlang nomi bilan tilga olishgan. Temurning qassoblar yozuvlari Sankt-Peterburg shahrida Ermitajda saqlanadi. Amir Temur shatranj, ya'ni shaxmat o'yinining ashaddiy ishqibozchisi bo'lgan. 1388-1389 yillar Amir Temur Hindistonga yurish qilgan va uni zabt eta olgan. O'sha vaqt Amir Temurning qo'shinlar bilan Temurning hayot davomidagi eng yirik urush Iroq safarida bo'lib o'tgan va 7 yil davom etgan. 1402-yilda Anqara yonidagi jangda Usmoniylar hukmdor Bayazid ustidan g'alaba qozongan. Amir Temur uni asirlikka oladi. Buyuk imperiya asoschisi ko'plab mamlakatlardan, jumladan Bizantiya, Angliya, Fransiya, Kastiliya, Xitoy, Misr kabi davlatlar bilan diplomat aloqani yo'lga qo'ygan. Amir Temur tomonidan Fransiya qirolligi Karl VI maktubning asl nusxasini hamon saqlab kelmoqda. 4-yil Amir Temur 200 ming qo'shin bilan Xitoyni ishg'ol etish uchun yo'lga otlangan. O'limi sababli Xitoy jangi qoldirilgan. Paytda Timurga tegishli mashhur Rubin toshi Londonda, uning qilichi esa Tehron muzeyida saqlangan. Ayni paytda Shahrisabz, Samarqand va Toshkent hududlarida Amir Temurning haykallar mavjud. Davlat muzeyi 1996-yilda rasman ochilgan. 1996-yilda Amir Temur ordeni ta'sis etilgan. Maqolada 17-asrda Temur avlodi bo'lgan Temurzoda Shohjahon tomonidan qurilgan. Avlodlardan yana biri Bobur esa Hindistonni zabt etib buyuk imperiyaga asos solgan. Amir Temur 1336-yilda tug'ilgan. Temur Oqsoy bo'lgan deyiladi. Temurlan deb chaqirilgan. Temur Xitoyda yurishda vafot etgan. Shahrisabzda va Samarqandda haykallari bor. Uzugida kuch adolatda deb yozilgan. Davrida ilmlar rivojlangan. Temurning harbiy yurishlarini harbiy maktablar hozir ham o'rganadilar. Amir Temurning va asarlari bor. Qudratimizga ishonmasang, biz urgan yo'llarga yo'q.